Assalomu alaykum. O'yinimizda ishtirok etasizmi? Tekinga mana shu vaqt yutib olishingiz mumkin. Sizdan pul talab qilinmaydi. Mana qaranglar, tekinga yutib olinglar desak ham ishtirok etmayotgan подписчик larimiz bor. Kim o'yinimizda ishtirok etadi, tekinga oyoq kiyim yutib olishi mumkin. Ishtirok etasizlarmi, opa? O'yinimizda qatnashinglar, ey, baraka topinglar, tekinga yutib olasizlar подарка, opa. Xo'p, mana shu oyoq kiyim hozirgi kunda nech pul sotilishini bitta summani taxmin qilasiz. Agar to'g'ri topsangiz, mana shu oyoq kiyimni shunday sizga berib yuboramiz. Xitoydagi nech pul? Bitta summa ayting, bo'ldi. Kameraga ayting. Ayting endi. Yo'q, 49 ming dedingiz, 49 ming emas. Nech pul, opa? 100 ming. Yo'q. 70 ming. Yo'q. Assalomu alaykum. Xola, mana shu oyoq kiyim nech pulligini topsangiz, tekinga berib yuboramiz. Bitta summani ayting. Ayting. 54. Yo'q, bo'ldi. Nech pul, opa? 35 ming. Yo'q. Kameraga aytinglar, nech pul? 135 ming. Yo'q. Kim ishtirok etadi? Opa, mana shu oyoq kiyim nech pulligini topsangiz, tekinga berib yuboramiz. Nech pul? Yo'q. Nech pul? 29 ming. Mang, 29 ming edi. O'yin haqida fikringiz? Zo'r ekan, lekin rostdan unaqa. Biz tanishmasmiz, to'g'rimi? Bu Xitoydagi 29 ming so'mdan do'konlarimizdan olishingiz mumkin. Eng qizig'i, xohlagan razmeringizni olib ketaverasiz, pachka-pachka olib kelib qo'yganmiz. Javob. Hozir masalan menga. Ha, sizga. Iya.